Assalomu alaykum, Ahror News kanalidan akalar, hurmatli foydalanuvchilar. Akalar, bu yerda soni 20 dona qo'chqor. 6 oylik, 7 oylik qo'zi qo'chqorlar. 7 oylikda shakdan biladi akalar. Narxi 3,5 million so'mdan akalar, telefon qilinglar, albatta yeri bor. Yerdan balandliklar 75-75 plyusga bemalol qilaverasizlar. 3,5 million so'mdan kamma telefon qilinglar, albatta xayri bor. Telefon nomerlarini qoldiramiz. 93lik 792 25 45 akalar, bemalol aloqa ko'rasizlar. Bugungi sanamiz 28 oktyabr 2025 yil hafta kuni seshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on Shohidon chorva bozorida. Bezbet qo'ylarimiz ham bor. Kelaverasizlar akalar, 24 ga aloqadamiz. Aloqa chiqqandan akalar biz dars davom etamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta like, подписка bosib qo'yishingizni Shpion keldi. Abdulla akamiz, Hoji akamiz bor. Son nechta, Hoji aka? Soni 5 17 ta. Nechta sotdingiz? 7 ta. 24 tadan akalar 17 ta olgan, ko'rishinglar mumkin. Yerdan balandliklari 70-75 plyusga bemalol qilaverasizlar. 7 oylik, 8 oylik qo'zimi? 8 oylik. 8 oylik qo'zi qo'chqorlar akalar, mana ko'rishinglar mumkin. Narxi nechi puldan, Hoji aka? Narxi 4,5 dan kelishtirib beramiz. Kami bor. Доставка si ichida nechi pul qilib berasiz? Доставка si ichidan 43 dan qilib beraman. Ana Samarqandgacha. bo'ladigan bo'lsa. Samarqandgacha. Toshkentgacha. Toshkent. Samarqandga kelishinglar. Kelishamiz Samarqandga. Bitta olaman degan akalarimizga nechi pul qilib berasiz? Plyus minuslari bor. Tagi o'rni seroq. Bor. 200 bosh qo'zimiz bor. Barakasi bersin akalar. Bemalol chiqarsa telefon nomerlari ekranida qoldiramiz. Aloqa chiqdi akalar, shoshiblar, ulguringlar. Soni Qo'zilarni sultoni bu. Qo'zilar sultoni, Gultoji xo'rozlari mana shu bo'ladi akalar. Ko'rishlar mumkin, dumba go'shtlari kelishgan. Aloqa chiqarasiz Yeb akalar. ichishlariga 10 kun behijolat. Yeb 10 kun. Telefon nomerlar 94lik 94lik 304 304 66 69 66 69 24 ga 7 bemalol aloqada chiqishaversin. 24 ga 7 aloqa chiqarasiz akalar. Mana qaranglar, qo'chqarida. Ko'rib turibsizlar akalar, qo'chqorlar zo'rlari. Aloqa chiqinglar, shoshilinglar, ulguringlar akalar. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Son nechta aka? Soni 7 dona qo'chqorda akalar, legendalari, papalari ko'rib turibsizlar. Soni 7 dona. Yerdan balandliklari 80 plyusga bemalol turasizlar. Yosh oyligi qanaqa? 9 oylik. Arashamidan ham bor akalar, mana ko'rib turibsizlar. Garbinoslarni ham qaranglar akalar, чётко. 80 plyusga bemalol, oldida baldoqlari ham bor quloq. Narxi nechi pul aka? Narxi nechi pul? Narxi 6 dan kami bor ekan. 6 dan kam bor. Qolganlari-chi? 5,5 dan kami bor. 5,5 dan kam bor akalar, mana ko'rib turibsizlar, dumba g'oshlari kelishgan, juda chiroyli. Доставка si bor. Yeb ichishga garantiyalari? Bor. Bular ham sizdanmi? Bu ham bizdan. Buni soni nechta? Soni 20 ta. Bunisini soni 20 dona akalar mana. Qora deganlarga qora, arashan deganlarga arashan, sariq, kashta variantlaridan ham bor. Soni 20 dona. Qo'zi qo'chqor bular. Qo'chqor. Bular qo'zi akalar, 7-8 oylik ko'rishinglar mumkin. Qo'ylar tiqilinch bo'lgani yaxshi ko'rsatma bo'lmayapti akalar. Aloqasi ko'rasizlar akalar, chiroyli narxlarda доставка larni qilib beriladi. Bular narxi nechi puldan? 36 dan yetkazib beramiz. 3 million 600 ming so'mdan akalar, доставка lari bor, yeb ishlariga garantiyalari bor. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon nomerlar 93lik 3 4 444 90 93. 90 93. Akamizga bemalol aloqa chiqarasizlar, 24 ga 7 aloqadan. 4 dan kami bor ekan. 4 dan kami. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. Son nechta aka? Ana hop, nechta qoldi? 15 ta qoldi adashmasam. Soni 15 dona qolgan akalar. Qoldi. Olib kelganingiz nechta edi? 27, 28 ta edi. 28 tadan akalar 15 dona qolgan akamiz savdosi yaxshi bo'lyapti, xudo xohlasa. Chiroyli narxlarda sotgansiz qo'ylarni. Ha, xudo xohlasa. Bular narxi nechi puldan? Aka. Aka, hammasini olsa 58 dan beraman aka mana shu. Hammasini bir joyga olaman degan. Million narx aytyapmiz tanlab olishga. Tanlab olishga 6 million so'mdan akalar bir joyga olgan akalarimizga 5 million 800 ming so'mdan доставка si qayergacha? Доставка si kelishamiz aka. Kelishilgan. Vodiy bo'ylab бесплатно. Vodiy bo'ylab бесплатно kelishilgan holatda. Ehsonga ham yeraveradi, badani semiz qo'ylar. Akalar, ehsonga go'shtga bemalol zotga tavsiya qilamiz. Yerdan balandliklari 75-80 plyusga bemalol 80 plyusga bemalol qilasiz. Hali qo'zi bo'lsa kerak bular. 11 oylik aka. 11 oylik qo'zi qo'chqor akalar, buni qaranglar. Cho'tka variantlardan, yaxshilardan niyat qilgan akalarimizga bittadan like bosib qo'yaverasiz, cho'tkilar. Tashlab biz davom etamiz. Puli yengil, arzon variantlardan. Son nechta? 13 ta soni. Soni 13 dona bo'lgan ekan. Bu ko'rib turibsizlar, cho'tki variantlardan. Yerdan balandliklar 75 plyus sariq kashtan variantlar, qora kashtan variantlardan ham bor. Ko'rishlar mumkin akalar, mana qo'chqorlar qaranglar chiroyliligini. Narxi nechi puldan? Ha, 4 million so'mdan beraman. Bir joyga bo'lsa, vodiy bo'ylab yetkazdirib beraman. 4 million so'mdan vodiy bo'ylab.